Xudoyo, seni taqsiri ko'taring yo'q, seni darvozang ochiq, ammo gadoygarki bizlarmiz, Xudoyo, ololmayapmiz seni dargohingdan va rahmatingdan. Xudoyo, bizlarni qo'llarimizni xoli qaytarmagin. Parvardigoro, aslan zamining xush bo'lgani yo'q, qurigani yo'q. Bizlarni qalbimiz seni zikringdan xush bo'lgani va qurigani. Xudoyo, rahmati tavfiqi hidoyating bilan bizlarni qalblarimizni sarishodob ayla. Allohumma asqina g'aythan mughithan muri'an nafi'an ghayra darrin ajilan ghayra ajilin ajilan ghayra ajilin. Allohumma anta Alloh. Xudoyo, sen Xudosan, sen azim zotsan, sen Allohu akbarsan, Xudoyo, ko'p kabir zotsan. Allohumma anta Alloh, la ilaha illa antal g'aniyyu va nahnul fuqaro. Bizlar faqirmiz, sen bizlarni Rabbimizsan. Yo Robbim, sen bizlarni ilohu Xudobizsan. Parvardigoro, o'zing aytgansan, agar kafshinglik ipi ham xalos bo'lguday bo'lsa, mendan tilagin. Xudoyo, kafshimizni ipi nariyoqqa to'xtasin. Och bo'lganmiz, Xudoyo, g'arib bo'lganmiz. Nahnul fuqaro. Parvardigoro, bizlar faqirmiz. Antal g'aniyu, sen boysan, ey Robbim. Anzil alaynal g'aytha. Amin deydi. Anzil alaynal g'aytha. Xudoyo, rahmat boroning bizlar ustiga. Parvardigoro, azizlarki bu yerga bordi, har qaysi bizni o'zimizga loyiq bajuz az rahmati boroning mushkulotlarimiz bor. Uzoqdan kelayotgan nasli javonlarimiz bor. Yo Alloh, muxlisinlar uzoqdan keladi. Xudoyo, ba barakati ro'zi juma, yo Robbim, hamma va hamma bizni mushkulotlarimizni o'zing hal qilgin. O'zing g'afforsan, g'afursan. Parvardigoro, gunoh qilib biz bilamizki, seni oting g'afurda, kechirayotgan, g'afforda, maof qilayotgan, baxshish qilayotgan, rahmonir rahimda. Xudoyo, mehribon zotsan. Parvardigoro, bizlarni va jama azimiki bu kishvarimizga bu jumadan so'ngra duo qiladi. Xudoyo, hech qaysi qo'llarimizni xoli qaytarmagin. Xudoyo, Parvardigoro, maof qilgin. Ey Robbim, o'zing aytgansan, qo'l ko'targan billasiga sharm qilaman qo'lini xoli qaytarsam. Ilohiy, ichimizga yoshliqlarimiz bor, soqoli oppoq bo'lib qolgan otalarimiz bor. Parvardigoro, ma'sum farzandlar bor. Ilohiy, hofizi Qur'onlar, Qur'oning ularni qalbiga shunday kishilar bor. Parvardigoro, yaxshi yaxshi muxlis, diningga qalamiy va joniy xizmat qilayotgan javonlarimiz bor. Xudoyo, bizlarni, Parvardigoro, rahmatingdan mahrum qilmagin. Xudoyo, Parvardigoro, rahmati boroningdan bizlarni mahrum qilmagin. Parvardigoro, gunohni bizlar qilibmiz. Bu chorpoy mavoshilar nima gunoh qilgan? Parvardigoro, bizlarni kishvarimizni bir kishvari mustag'niy aylantirgin. Parvardigoro, makru hiylaho va shaytonahoy jinni va insidan bizlarni kishvarimizni o'zing hifozat qilgin. Parvardigoro, hamma millatni, yo Alloh, sarmoya va g'inoy qalbiy hamma bizga nasib qilgin. Parvardigoro, nizomi islomiyni hamisha doim qoyim aylantirgin. Xudoyo, hamisha millatga marhamat bo'layotgan hukumatni bizlarni boshimizdan hamisha soyasini kam qilmagin. Ilohiy Parvardigoro, ulul azmlarimizga, kattalarimizga tavfiqi xidmat, istiqomat dar barobar mushkulot qiyinchiliklar o'zing nasib qilgin. Rahmatika ya arhamar rohimin. Jazakumulloh xayr. Alloh mutaal hammalaringga xayr nasib qilsin.